بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. خب بس قرآن كريمنا تدبر قلشتي حقدا صحبة قلتكن إذك الله سبحانه وتعالى بو كتابنا تدبر قلشتي جوشن وعمل قلشتي جوشن حياتك تدبيق قلشتي جوشن دنيا وآخرتك سعادة تابشلك بر منهج بولشتي جوشن نازل قلده. Hozirgi bizning ahvolimizda ming afsuslar bo'lsinki, biz Qur'ondan ko'p uzoqlashib ketdik. Qur'onni o'zi Alloh subhanahu va taolo qalblarga tadabbur qilsa qila oladigan qalblarga mos qilib tushirdi. Tadabbur qila olmayaptimi? Demak, qalbda bir muammo bor. Alloh taolo aytadiki: "Afala yatadabbarunal Qur'ana am ala qulubin aqfaluha?" Odamlar Qur'onni tadabbur qilishmaydimi yoki ularning qalblarida qulflar bormi? Mana bu qulflar, biz aytgan edikki, bu gunohlar bular. Bu gunohlar. Inson qancha ma'siyat qilgan sari qalbi shunchalik qulflanib boraveradi. Keyin tadabbur qilishlik uchun biz birinchi boshlashdagi yo'ldan 5 ta bosqichni kecha darsimizda aytgan edik. Birinchisi, Qur'on o'qishlikda savob niyatida o'qish kerak dedik. Qur'on o'qishlikda savob niyatida o'qishlik kerak. Lekin savobni o'zi kifoya qilmaydi, albatta bunga qo'shilishlik kerak ilm hosil bo'lishlik uchun. Oldingilarni va oxirgilarni hammalarini ilmi mana shu Qur'onda. Keyin unga amal qilishlik uchun. Agarda Qur'onga amal qilinmasa, mujarrad tilovat bo'layotgan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo bunaqangi kishilarni juda qattiq mazammat qilgan. Qattiq yomonlab gapirgan. Ya'ni ular Qur'onni faqatgina tilovat qiladi, amal qilmaydigan odamlar haqida Alloh taolo aytganki, va minhum ummiyun, ya'ni ular Tavrot ahli haqida aytgan bo'lsa ham, lekin Qur'on Tavrotdan ko'ra afzal kitob. Tavrotni zoyi qilib, Tavrotni faqat o'qib unga amal qilmagan odamlar haqida Alloh taolo aytadiki, va minhum ummiyun la ya'lamunal kitoba illa amaniya va inhum illa yazunnun. Ulardan ummiy kishilar bor, kitobdan faqatgina tilovatni biladi. Illa amaniya, tafsir ulamolari mana shu amaniy, ya'ni tilovatlarni bilishadi degan. Va inhum illa yazunnun, ular faqat gumon qiladi, dinlari ularni gumondan iborat. Mana shu oyatdan kelib chiqib Ibn Taymiya rahimahulloh aytdilarki, agarda kimda kim kitobda, Qur'onda tadabbur qilmasa, fikr yuritmasa, bu odamni dini gumonlardan iborat bo'lib qoladi degan. Inhum illa yazunnun. Bo'lmasa qancha ochiq oydin oyatlar Qur'onda bizga bayon qilingan. Hozirgi odamlarda hayot manhaji, kim Qur'ondan yo'l olaman deb istab yurgan odamni juda kam topasiz. Hattoki jamiyalarda dars berayotgan kishilar talabalarga o'zlaricha bir hayot yo'lini o'rgataman degan mufakkir kishilarni oladigan manbasiga qarasangiz, birorta bir joyda Qur'onni o'zlariga asos qilib olayotganligini ko'rmaysiz. Vaholanki Alloh subhanahu va taolo mana shu Qur'onga amal qilishlik uchun, Qur'on bizga dastur bo'lishlik uchun nozil qilgan. Biz bo'lsa mana bu Qur'onni tashlab, Qur'ondan boshqa bir yerlardan olishlikka harakat qilyapmiz. Ya'ni hozirgi odamlarning voqeligi shu. Illa Alloh subhanahu va taolo rahim qilgan odamlar bundan mustasno. Qur'onni qanday qilib o'rganaman, qanday qilib hayotimga tatbiq qilaman deb yurgan kishilar bundan mustasno. Demak, birinchisi niyat, savob niyatida o'qiymiz, ikkinchisi undan ilm hosil bo'lishlik uchun, uchinchisi amal qilishlik uchun. To'rtinchisi Qur'on o'qigan paytda Alloh subhanahu va taolo bilan gaplashayotgandek xuddi inson o'zini his qilish kerak dedik. Ana o'shanda bu tadabburga yordam beradi. Qur'onni o'quvchi qorining ovozi uni qiroatidan qat'iy nazar u nima deyotganligiga e'tibor berib turib, agar biz niyatni olib kelsakki, hozir Robbul alamin qanday nozil qilgan bo'lsa, o'shanday eshityapmiz biz. Xuddi mana shu hozir biz eshitadigan Qur'on, Alloh subhanahu va taoloning kalomi bu. Alloh taolo bizga shu gaplarni gapiryapti. Mana shu niyat kelgandan keyin insonda keyin bir e'tibor paydo bo'ladi, tadabbur qilishlikka yaqinroq bo'ladi bu narsa. Va beshinchisi, oxirgisi bu Qur'onni shifo maqsadida o'qilinadi degandik. Shifo bo'ladi deganda bugungi darsimizda mana shu haqida ozroq to'xtalamiz. Ya'ni Qur'on shifo bo'ladi degani ham badanlarga ham qalblarga shifo. Qur'on badanlarga shifo bo'ladimi yo'qmi, bunda ulamolarning ixtilofi bor. Jumhur a'immalar Qur'on badanlarga shifo bo'ladi degan. Buni juda ko'p dalillari, hattoki ruqya qilishliklar, masalan,
ilon chaqqan kishiga fotihani o'qib ruqiya qilganda o'sha odam xuddiki hech narsa bo'lmaganday turib ketganligi va suvlarga oyatlar o'qilib turib ichishlik to'g'risida kelgan xabarlar va hokazo Qur'onni badanlarga to'g'ridan to'g'ri ta'siri borligiga juda ko'p dalillar bor. Demak, bu jumhur a'immalarda, jumhur ulamolarda mazhabi Qur'on badanlarga shifo. Ba'zi ulamolar Qur'on badanga shifo emas, bu faqatgina qalblar shifosi, ma'naviy shifo deb aytishgan. Hissiy shifo emas, ma'naviy shifo deb, lekin ularning kalom gaplari jumhur a'immalarning gaplariga teskari. Ya'ni rojihi shuki, Qur'on badanlarga ham shifo, lekin asosiy maqsad insonni badanini harakatlantirayotgan narsa nima? Qalb bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, Nu'man ibn Bashirning hadislarida inna fil jasadi mudghatan idza salahat salahal jasadu kullu. Badanda shunday bir parcha et borki, agarda u isloh bo'lsa, u agar tuzalsa, badanni hamma joyi tuzaladi. Agar u buziladigan bo'lsa, badanni hamma joyi buziladi, u qalb dedilar. Demak, insonni boshqarib turayotgan narsa qalb. Har qanday fikr inson ichidagi aqidadan kelib chiqadi. Kimni dunyo qarashini ko'ring, fikrlashini ko'ring, shuning uchun ham insonning kimligi uni gapirishligidan bilinadi. Gaplashgandan, suhbatlashgandan keyin bilinadi kimligi. U nima uchun? Chunki gapirgan odam o'zini fikrini qayerdan aytadi? O'zini qalbidagi e'tiqodidan, dunyo qarashidan kelib aytadi. Agarda qalbida ilm bo'lmasa, unda bir fikr bo'lishligi amri muhol bo'lgan narsa. Ana o'shanday qalbida Qur'on ilmi bo'lmasdan turib siyosatdan gapirgan odam, dindan gapirgan odamni dini va siyosati xayol va gumonlardan iborat bo'ladi. In hum illa yazunnun degan oyat shu o'zi. Ya'ni faqatgina tilovat qiladi, lekin ularda ilmi ularning qalbida bo'lmagandan keyin hali buki tilovat qilgan odamlar haqida aytayapti Alloh taolo. Tilovat ham qilishni bilmaydigan odam bo'lsa-chi bu? Siyosatdan gapirayotgan odam, kelajakda ummatni isloh qilishlik, odamlarni qanday qilib turib yuksaltiramiz, bu ummatni qanday qilib turib bir kelajagini porloq qilamiz deb majlislar tashkil qilsak, u yerda gapirayotgan so'zga chiqqan odamlar Qur'onni o'qish tugul har tim tanimayotgan odamlar bo'lsa, u nimadan kelib chiqib gapiradi? Har qanday gap inson qalbidagi e'tiqoddan fikr kelib chiqadi. Mana shu fikr bilan inson gapiradi. Demak, insondagi o'sha qalbni isloh qilayotgan narsa bu Qur'on bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda aytadiki, "Va nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifao va rahmatun lil mu'minin." Biz Qur'onda shifo bo'lgan va mu'minlarga rahmat bo'lgan va shifo bo'lgan narsani nozil qilamiz degan. Bu oyatda hozir shifaun umumiy kelyapti, ham qalblarga, ham badanlarga. Lekin sharti iymon keltirgan bo'lish kerak. Alloh taolo aytayaptiki, lil mu'minin, mu'min kishilarga shifoni tushiramiz degan. Yoki boshqa oyatda Alloh taolo aytayaptiki, qul huwa lil ladina amanu hudan va shifa val ladina la yu'minuna bil akhirati fi adanihim waqr va huwa alayhim ama ulaika yunaduna min makanin ba'id. Ya'ni bu Qur'on iymon keltirgan odamlar uchun hidoyat va shifodir. Iymon keltirgan odamlar uchun hidoyat va shifo. Oxiratga iymon keltirmagan odamlarning quloqlarida karlik bor. Xuddiki Qur'on o'qilsa ham o'qilinmagan odamga o'xshaydi. Balki Qur'on ularga ko'rlikni keltirib chiqaradi. Ya'ni Qur'on bir narsani ko'rsatmoqchi bo'lib ko'rsatsa, o'sha narsa insonning ko'zini ko'rib qo'yibdi. Bu inson aqidasini, insonning fitratini buzilishligidan kelib chiqayotgan narsa. Xuddiki masalan bir safro kasali deb aytishadi ulamolar, ya'ni o'sha kasalga chalingan odam asalni ta'mini achchiq deb sezib qolar ekan. Asalni ta'mini achchiq, o'zi asal shirin narsa. Har qanday sog'lom tabiatlik, sog'lom jismlik odam agar asalni yesa uni shirinligini biladi. Lekin o'sha kasalga chalingan odam shu asalni achchiq ta'mini achchiq deb bilar ekan. Inson fitrati buzilgandan keyin xuddi shunday bo'ladi. Eng nur bo'lgan, eng rahmat bo'lgan, hidoyat bo'lgan Qur'on bu odamlar uchun zalolat manbai bu ko'rinadi. Agar mana shu Qur'onga amal qilayotgan bo'lsak, bizni qoloqligimiz, bizni xorligimiz mana shu Qur'onda deydigan odamlar yo'qmi hozir? Ismi Muhammad, Ahmad bo'lgan, musulmonman degan musulmon ismdagi odamlarning tilidan chiqmayaptimi shu gaplar? Agarda biz qachon shu Qur'onga amal qilsak xor bo'lamiz deydigan odamlar, hattoki ba'zilari shunday ochiqchasiga bu bunday kishilarni oti biz shariat istilohida zindiq deyiladi. Ya'ni zindiq islomni faqatgina tashqarida ko'rsatadi, lekin gapirgan gapi ochiq kufr bo'lgan gaplarni gapiradi. Ularda eng katta hujum qilgan narsasi bu Qur'on, Qur'onning lug'ati, Qur'onning hukmi, Qur'onga amal qilgan odamlar
ana o'sha odamlarni yo'qotishlikka, o'shanday o'rganayotgan Qur'onni ta'limotini odamlarga o'rgatayotgan odamlarni yo'qotishga harakat qiladi, Qur'onni tamoman yer yuzidan yo'q qilishlikka harakat qiladi unday odamlar. Hattoki yer yuzida fohishalikni tarqalishligini yaxshi ko'radi odamlar. Qalblaridan o'sha narsaga fasodga bo'lgan mayil bor. Hattoki ular xuddiki Alloh taolo ularni aytayaptiki, ulaika yunaduna min makanin ba'id. Ular uzoq joydan nido qilingan odamga o'xshaydi. Go'yoki Alloh subhanahu va taolo Qur'onga ergashmaydigan odamlarni bir hissiy holatga o'xshatayaptiki, bir kishi nido qilyapti, chaqiryapti, u odam uzoqda turibdi, nima deytganligini tushunmayapti. Masalan, faraz qiling, bir 2 kilometr nariyoqda bir kishi qarab o'tiribdi. Unga qarab siz gapiryapsiz. Kelyapsiz, bor deyapsiz, bir narsalar deyapsiz, u qarab o'tirib nimadir deyapti deydi. Nimaga tushunadi o'sha odam? Hech narsaga tushunmaydi-ku. Xuddiki Qur'on oxiratga iymon keltirmagan odamlarga Qur'on o'qib berilsa, o'shanga o'xshaydi deyapti Alloh taolo. Ulaika yunaduna min makanin ba'id. Ular uzoq, shunchalik Qur'ondan uzoqki, bo'lmasa Qur'onchalik yaqin kitob yo'q. Alloh subhanahu va taolo bu Qur'onni o'zini izzati bilan nozil qildi. Tanzilul kitobi minallohil azizil hakim. Alloh taolo aytdiki, tanzilul kitob, bu kitobni Alloh subhanahu va taolo nozil qildi. Shu joyda Alloh taolo o'zini azizul hakim sifati bilan aytayapti. Nega aziz sifati bilan aytayapti? Chunki izzat bilan Alloh taolo kitobni nozil qildi. Mana shu izzat bilan tushgan kitobni hech kim oldiga qarshi chiqa olmaydi. Hech kim buni yo'qota olmaydi. Mana shu yo'qotilmaganligini ko'rmayapmiz mana hozir. Shuncha asrlardan beri musulmonlarga bo'lgan hujum, ularni qatl qilishlik, yo'qotishlikka, aqidasini buzishlikka harakat qilgan odamlar bir harfini ham o'zgartira olmadi hozirgacha. Mana bu narsa Alloh subhanahu va taolo o'zini izzati bilan nozil qilganligi bu. Tanzilul kitobi minallohil azizil hakim. Ham bu kitob Alloh taolo o'zini hikmati bilan bu kitobni bizga tushirdi va o'zini izzati bilan tushirdi. Demak, mana shu kitobni yo'qotishlikka harakat qilayotgan odamlar, uni hukmini ham unga amal qilishlikni odamlardan yo'qotishga harakat qilayotgan odamlar go'yoki ular uzoq joyda turib nido qilinayotgan odamlarga o'xshaydi. Ular foydalana olmaydi Qur'ondan. Agarchi musulmonmiz deb o'zlaricha da'vo qilsalar ham. Keyin Alloh subhanahu va taolo aytayaptiki, bu Qur'on ya'ni shifaun lima fi sudur deb aytdi Qur'onda. Ya'ni Qur'onda qalblardagi narsalarga, ya'ni odamni sudur, sodir odamni ko'ksi. Ko'ksini ichidagi narsa qalb. Qalb insonni boshqaradi. Mana shu qalbni kasalliklariga shifo bor deyapti. Bizni kasalligimiz, hamma muammomiz qalbda. Lekin hech bir odam qalbini kasalligidan shikoyat qilmaydi. Ilgariki salaflar bir-birlarini oldiga borib turib, "Meni qalbim qorayib qoldi, menga va'z qilgin" deb aytgan bir-biriga. "Meni qalbim qorayib qoldi" deb turib, bir-biri bilan gaplashgandan keyin bir iymonlashib, iymonlari bir nurlashib, bir yaxshi bo'lib bir-biridan tarqab ketishgan. Lekin hozir hech kim bu narsani shikoyat qilmaydi. Xuddiki qalbimiz pok, agarda amalimiz bo'lmasa ham Alloh taolo bizni qalbimizda, yuragimizda shunchalik o'zimizni bir pok insondir his qilamiz, lekin tashqaridagi amalimizga qarasak, Alloh yuragimda, Alloh meni qalbimda degan odam boshiga ro'mol uramaydimi o'sha ayol kishi? Qanday qilib turib Alloh taolo qalbiga doim Alloh taolo zikr qilib turgan odam fahs munkar ishlarni qiladi? Bu bir-biriga zid bo'lgan yolg'on gaplar bular. Demak, Alloh subhanahu va taoloni haqiqatan ham qalbdan tanigan odam u boshqacha bo'ladi. Shuning uchun ham Qur'onda mana shu Qur'on qalbdagi narsalarni isloh qiluvchi narsalar keldi. Bu biz uchun nihoyatda qimmatbaho narsalar bo'ldi bu. Mana shu bilan bizning saodatimiz bo'ladi. Dunyo va oxiratdagi baxt saodatga erishligimiz biz qalbimizni isloh qilishlik bilan bo'ladi. Chunki qalb insonni boshqaradi. Qalb e'tiqod bu. Mana shu e'tiqoddan fikr paydo bo'ladi. E'tiqodni buzilishligi fikrni buzilishligi bu. Fikr buzilgandan keyin hozirgi hayotda ko'rayotgan munkar ishlarni hammasini ko'ravering buni. Buni misol qilavering, fahsh ishlar, o'g'irliklar, qarindoshchiliklarni uzishlik, haddif va la haroz deganday gapiring, uni hech tugatib bo'lmaydi buni. Hozirgi bo'layotgan munkar ishlarni biz buni bitta-bitta sanab buni ado qila olmaymiz, lekin buni biz aslisiga qaytamiz. Mana nima uchun mana shu munkar ishlar paydo bo'lyapti? Bu munkar ishlar inson qalbidagi marazdan, kasallikdan, inson qalbidagi fasoddan paydo bo'lyapti. Bu fasod birdan bo'lib qolgan emas bu. Alloh subhanahu va taolo inson qalbini fitratda to'g'ri yaratdi. Inson tug'ilgan paytda haqiqiy tavhidda mu'min bo'lib tug'iladi, chaqaloq bola. Keyin uni ota-onasi ya yahudiy qilyapti, ya nasoro, ya majusiy qiladi.
o'zi aslida musulmon bo'lib tug'iladi bola. Hatto o'sha Xitoyda bolalari ham, kofirlarda bolalari ham hammasi musulmon bo'lib tug'iladi. Keyin uni ota-onasi uni buzib boshqacha tarbiya qiladi. Demak, inson qalbi o'zi asli Alloh taolo uni hanif qilib, to'g'ri qilib yaratgan. Qalb buzilgandan keyin, insonning fitrati buzilgandan keyin botilni haq deb ko'radi, haqni botil deb ko'radi. Bu hozirgi aynan g'arbda tarbiya topgan bolalarning fikrini ko'raverasiz. O'zlarcha o'zini juda ham aqlliman deb o'ylaydi. Lekin o'sha aql, o'sha fikrni qayerdan olyapti? Birorta Qur'on o'qimagan, Qur'onda ilmini bilmaydi, Allohni tanimaydi. Demak, u avom johil odam u. Lekin o'zicha siyosatdan, bu fikrdan, ijtimoiy narsalardan dars bermoqchi bo'ladi odamlarga. Demak, hamma ilm mana shu Qur'onda bo'ladi. Biz inshaalloh kelajak hali keyingi darslarimizda ham shu haqda bir suhbat qilamiz. Qur'on qanday qilib turib qalbdagi narsalarga shifo bo'ladi. Ana bu narsa bizga muhim. Biz yana bir takror qilib aytamizki, Qur'onni bu hayotga tatbiq qilishligimiz uchun tadabbur qilmasak bo'lmaydi. Tadabbur ma'nolarini aytdik. Tadabbur qilishlik uchun yuqorida aytgan 5 ta bosqichdan o'tishimiz kerak biz. Savob niyatida o'qishimiz kerak, ilm hosil qilishlik uchun o'qishimiz kerak, amal qilishlik uchun o'qishimiz kerak va Alloh taolo bilan gaplashyapman degan niyatni oldimizga olib kelish kerak va 5-inchisi nima? Qalblardagi narsalarga va badanga va qalblarga. Badandagi shifo bu uncha aytadigan narsa emas o'zi. Chunki bu badandagi narsalarni bir yahudiylar ham buni davolayapti odamni. O'sha ilmni Alloh taolo ilhomda odamlarga berdi. Lekin asosiy narsa qalbdagi narsalar, qalbni buzilishligi. Shu qalblar buzilganligi uchun ham hozir odamlar o'zini o'zi o'ldiryapti. Shu qalb buzilganligi uchun ham hamma munkar ishlar bo'lyapti. O'zini o'zi o'ldirish, hatto shundan keyin mana bu doktorxonalarda psixolog degan nimalar paydo bo'ldi. Oldin bo'lmagan bunaqangi narsalar. O'sha nafsiy kasalliklarni davolaydigan kasal nima doktorlar chiqdi. Hattoki eng ishi avj bo'lgan odamlar shular bo'lib qoldi hozirgi paytda. O'tirib odamlarga nasihat beradigan vasvas bo'lib qolgan odamlar, o'zini bosar tusarini bilmay qolgan, kelajakdan qo'rqadigan, qisqasi xuddi poyiz yo'l bo'lsa, poyiz yo'ldir nimasidan relisidan chiqib ketsa poyiz qanday bo'ladi? Odamzod o'zini yo'lidan chiqqandan keyin xuddi mana shu holatga keladi. Mana shu holatga to'g'ri solib qo'yayotgan narsa bu Qur'on bo'ladi. Mana shu haqda birinchilardan bo'lib turib biz qalbni isloq qilishlikka bir misol tariqasida insonni Allohga tavakkal qilishligi, Alloh taologa suyanishligi haqida gapirsak bo'ladi. Ya'ni Qur'on agarda biz hozir tadabbur qilib qarasak, Qur'onda hamma ma'nolari aylanib kelib turib, insonni Allohga muhtoj ekanligini ko'rsatadi. Ya'ni Alloh taolo aytayapti hozir mana o'qigan oyatimizda va ma yu'ammaru min mu'ammarin va la yunqasu min umrihi illa fi kitob. Ya'ni birorta odamni umri uzoq bo'lishligi, umr ko'rishligi yoki umrini qisqarishligi Alloh taoloning taqdiri bilan bo'ladi deyapti. Demak, Alloh boshqaradi degani. Ya'ni osmonlar va yerda biror bir narsa Allohning iznisiz bo'lmaydi. Kim hozir masalan quyoshni chiqarsinchi? Har qancha odamlar butun dunyo yig'ilsa ham quyoshni chiqarsinchi, botgan quyoshni chiqara olmaydimi? Buni hamma inson tan oladi. Quyoshni chiqara olmaydimi? Yomg'ir yog'may turgan paytda qani yomg'ir yog'dirdingchi, yomg'ir yog'dira oladimi? Yog'dira olmaydi. O'simlikni o'stirding, o'stira olmaydi. Demak, bu insonning ojizligi o'zidan ko'rinib turibdi. Inson o'zi faqirlik ustiga yaratilgan. Alloh taolo aytadiki: "Ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Alloh." Ey insonlar, sizlar Alloh taologa faqirsizlar, Allohga muhtojsizlar. Biz mana shu muhtojligimizni qalbimizdan Allohga muhtojligimizni bilishligimiz bizni qalbimizda juda katta kasalliklarga davo bo'ladi. Mana Qur'onning shifo bo'lishligi. Qur'on o'zini shifoligini qanday beradi? Ilm bilan beradi. Shuning uchun ham buni tadabbur qila olmasak, buni tushunmasak bizga shifo bo'la olmaydi. Biz nima uchun o'zbekcha bir she'r aitsa ta'sir qiladi-yu, Qur'on ta'sir qilmaydi bizga? Chunki tushunmaganligimiz uchun. Mana shu uchun tushunishga harakat qilishligimiz kerak. Buni ilmini o'rganishlikka harakat qilishligimiz kerak bo'ladi. Agarda tushunsak, bu narsada bu Qur'onda juda ham katta bir ibratlar bor. Shulardan biri shifo bo'lishligini bitta misoli bizni qalbimizdagi muhtojlik insonni umuman holatiga qarasangiz, hamma joyda ehtiyojni ko'radi. Hasan al-Basri aytganiga o'xshab, inson nimaga ko'zi tushsa, Allohning ne'matiga ko'zi tushadi degan. Hatto bir kechasidan ertalabgacha va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha oyatini takror qilib tong ottirdilar. So'ralingan paytda aytdilarki, inna fi zalika la mu'tabara, mana shu narsada ibratlar bor deganlar. Ya'ni Allohning ne'matlarini his qila bilishlik inson
o'zini Alloh taologa muhtoj, Alloh taologa qul ekanligini his qilishligi inson qalbidagi juda ham katta bir kasallikni davosi bo'ladi. Inshaalloh hali bu suhbatimizning davomi bor. Alloh taolo hammamizga mana shu Qur'ondan ilm o'rganishlikka o'zi tavfiq bersin hammamizga. Hayotimizni dusturi qilsin Alloh taolo. Alhamdulillah hozir Qur'on quyoshi chiqib kelayotganga o'xshaydi. Alloh taolo mana shu narsani bizni qo'limizga Qur'onni berdi. Hozir mana qarang 6 yosh bolalarimiz Qur'onni yodlagan hofiz Qur'on bo'lyapti. 10 yosh bolalar Qur'onni hofiz Qur'on bo'lyapti. 30 bora Qur'onni shunday o'tirib o'qib berayotgan bolalar bor. Alhamdulillah bu narsa bir yaxshilikni bashorati bu. Inshaalloh biz noqislikni to'ldirib asosiy maqsad sari harakat qilishligimiz kerak. Bizni maqsadimiz mana shu Qur'onni hayotga shunday tatbiq qilishlik bo'lishi kerak. Buning uchun hammamiz mana shu narsaga harakat qilishimiz kerak, bir-birimizni shu narsaga chaqirishligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo hammamizni o'zini diniga qaytarsin, o'zini kitobini tilovat qiladigan, haqiqiy tilovat qiladigan odamlardan qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayk. Sallallohu va baraka ala abdika va nabiyika Muhammadin alayhi salatu va salam.